Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərini görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtifidəki ən mühim xəbərlərini huzurla sunumuz. Qınam sizə qıtınlar, ekranımız olsun. Xitayın yuqarı dərəcəlik əməldarı Şərq Türkistanğa berib xitaylaşdırış siyasətini qayta təkidlədi. Xitay Kompartiyası siyasi məsləhət kengəşinin rəisi Wang Ho-nun Şərq Türkistanı tuyuqsuz ziyarət qılıb davam qılıbatqan irqi qırğınçılıq siyasətinin şüarlarından biri bolğan atalmış Junxua milleti ortaq gövdesini işqa aşırish yönelişide çiñ turish ibarasini qayta ta'kidledi. Xitay tashviqot organi Xinhua agentligining xabar qilishicha, Xitay Kompartiyasi Markaziy komiteti siyasi byurosi doimiy komitetining a'zosi, Xitay siyasi kengashining raisi Wang Ho-ning 21 oktyabrdan 24 oktyabrgacha Sharq Turkistonning Xotan viloyati, Qashqar viloyatini ziyorat qilgan. Wang Ho-ning bu jarayonda Xitoycha alohidalikka ega sotsializm ideyasining yetakchiligida chiñ turib, Kompartiyaning Xinjiangni to'liq atroflik kontrol qilishni ishqa oshirishi orqali kuchlik bo'lgan Junxua millati ortaq gavdasi engini turg'izishda chiñ turish kerak deb bildirilgan. U yana ishlab chiqarish qurilish diviziyasining rolini ta'kidlab, atalmish diviziya ruhini avj oldirish, diviziyaning muqimlikni qo'g'dash, chegarani muhofazat qilish yangi afzalligini shakllantirish kerakligi haqida jar solgan. Wang Ho-ning ziyoratida Xotan viloyatlik xalq doktorxonasi, Xotan instituti, Xotan shaharlik 12-chi boshlang'ich maktab, Qashqar yangi shahar nohiyasi, Tavzg'un yesi, atalmish Xinjiang sanoat instituti va Qashqar universiteti qatorliq joylarga borgan. U yana Lob nohiyasidagi Ravoq Budda ibodatxona xarobasini ziyorat qilib, tarixiy madaniyat yodgorliklarini qo'g'dash kerakligini aytgan. Xitoyning yuqori darajalik amaldori Wang Ho-ning bultur 22 maydan 24 maygacha bo'lgan oraliqdami Urumchi va Qashqarni ziyorat qilgan bo'lib, ayni vaqtdami terrorlikka qarshi turish, muqimlikni qo'g'dashni qonunlashtirish, millat din xizmatini qat'iy tavranmay yaxshi ishlash, bashni qalbdan itirof qilishni uzluksiz kuchaytirish qatorliq terror siyosatini ta'kidlagan edi. Kuzatuvchilar Wang Ho-ning bu qitimliq ziyoratida atalmish Junxua millati ortaq engini ta'kidlashining amaliyotda Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini davomli izchil ijro qilishga ishorat qilish ekanligini, bu qitim Qashqar va Xotanga o'xshash Uyg'urlar zich o'ltiroqlashgan viloyatlarni nuqtalik ziyorat qilishining maqsadlik o'rinlashtirilganligini bildirishmoqda. Xitay har qaysi davlatlarga ömek avatib jinoyatlarni pardozlamoqda. Xitay Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini yashirish uchun bir qism davlatlardan tashkilot va shaxslarni taklif qilib, Sharq Turkistondagi oldin o'rinlashtirilgan yolg'on sahnalarni ziyorat qildirsa, yana bir tarafdan har qaysi davlatlarga ömek avatib soxta tashviqotlarni bozorga salmoqda. Xitoyning Sharq Turkistondagi tashviqot organi Tangritaq to'g'rining xabarida bildirilishicha, 15 oktyabrdan 24 oktyabrgacha atalmish Xinjiang madaniyat almashtirish umiki Singapur, Malayziya, Yaponiya qatorliq Osiyo ellariga berib, Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini aqlag'an. Xitoyning mazkur umiki bu jarayonda Xitoyning Sharq Turkistonni kontrol qilish tadbirlarini tushuntirib, jamiyatning inoqligi, muqimligi, iqtisodning yuqori sifatda taraqqiy qilganligi, xalq turmushining uzluksiz yaxshilanganligi larning inoq ro'yishligi haqida bildirilgan. Xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy umiki yana Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikning Amerika va G'arb o'ydirib chiqargan yolg'on yovdoq so'zlar ekanligi, Sharq Turkistonning tarixdagi eng yaxshi gullanish, taraqqiy qilish mazgilida turibotganligida ko'ni safsatalarni takrorlagan. Istiqlol televiziyasi bu haqda bir qism ma'lumotlarga erishgan bo'lib, Xitoy umikida Xitoyga sodiqlik bilan xizmat qilib kelayotgan Qashqar Hetka jamoasining imomi Mamat Juma, atalmish Xinjiang ijtimoiy fanlar akademiyasi qonun fakultetining tadqiqotchisi Zulmira Anvar qatorliq Uyg'urlarmi bo'lib, boshqa Xitoy amaldorlar va vakillar bilan birlikda Xitoyning jinoyatlarini oqlagan. Ular bu qitimliq soxta tashviqot harakatida Uyg'urlarga hissdoshlik qiladigan islomiy tashkilotlarni nuqtalik nishonlagan bo'lib, Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni pardozlash bilan birga muhojiratdagi Sharq Turkiston da'vosini tashkilotlarni qoralagan. Xitoy yaqinqi mazgillarda chat elga qaratgan soxta tashviqot harakatini jiddiy kuchaytirayotgan bo'lib, turli ko'rgazmalar, muhokama yig'inlari, leksiya faoliyatlari qatorliq vositalar bilan irqiy qirg'inchilik jinoyati masalasida boshqa davlatlarning tanqid ovozlarini ojizlatishga urinmoqda. Sharq Janubiy Osiyo yoshlar yig'inida Sharq Turkiston masalasi tunishtirildi.
26-27 oktyabr kunlari Istanbul Sabahattin Zaim Universitetida Sharqi Janubiy Osiyo yoshlar boshliqlari yig'ini o'tkazilgan bo'lib, yig'inda Sharqi Turkiston masalasi maxsus tunishtirildi. Mazkur yig'inga xalqaro Sharqi Turkiston tashkilotlari birligi raisi Hidoyatulla O'g'izxon va birlikning bosh kotibi Abdurashid Aminhoji taklif bilan ishtirok qildi. Ichilish marosimida Hidoyatulla O'g'izxon so'z qilib, Sharqi Turkiston masalasi haqida to'xtalish bilan birga yoshlar xizmatining muhimligini ta'kidladi. Tashkilotlar birligi bosh kotibi Abdurashid Aminhoji 27 oktyabr o'tkazilgan 2-chi guruh yig'inida so'z qilib, yoshlarning Sharqi Turkiston masalasida roli haqida to'xtaldi. Xalqaro Sharqi Turkiston tashkilotlar birligi mazkur yig'inning tashkillanishiga hamkorlashgan tashkilotlardan biri bo'lib, yig'in orqali Sharqi Janubiy Osiyo davlatlaridan kelgan yosh rahbarlarni bir yerga to'plab, rayon masalasi, rahbarlik va hamkorlik engini oshirish maqsad qilingan. Dünya Uyghur Kurultayının yeni bir növetlik rehberleri sayılıp çıkıldı. Dünya Uyghur Kurultayının 8. növetlik umumi kurultayı 24. oktyabrdan 27. oktyabrgacha Bosniya paytaxtı Sarayevo'da ötküzülgen bolup, kurultayının yeni bir növetlik rehberleri sayılıp çıkıldı. Her qaysi devletin kelgen vekillerinin avaz berişi neticesinde Dünya Uyghur Kurultayının reislikige Turgunjan Alaudun, Muavin reislikige Sumratay Erkin Abdurashid Abdulhamid ve Erkin Ahmet Qatarlıqlar saylandı. Kurultayının icraiya komiteti reislikige Roshan Abbas, Muavin reislikige Erkin Zunun, Polat Saim, Mutallib Qurban ve Abdulhamid Qaraxan Qatarlıqlar saylandı. Bundan başka kurultayının her qaysi komitetlerinin reislerini koşkanda bu qetimli kurultayda cemi 35 nöper yeni bir növetlik rehberli katlimi sayılab çıkıldı. Dünya Uyghur Kurultayının aldıngı növetlik umumi vekiller kurultayı 2021 yılı noyabr ayida Çek paytaxtı Praga şehirde ötküzülgen idi. Xitay Amerikanın Tayvanga qoral setib berishini tasdiqlaganligiga narozilik bildirdi. Xitay Amerikanın Tayvanga taxminan 2 milyard dollar qimmatidagi quruqliqdan boshqarilgan bomba sistemasi va radar uskunalarini setishini tasdiqlaganligiga narozilik bildirdi. Xitay Tashqi ishlar ministrligi bu vaqtdagi bayonotida qoral setishning Xitayning egalik huquqi va bexatarligiga ziyon yetkazganligini hamda Amerikanın bir Xitay siyosiy va ilgariki va'dasiga zid ekanligini da'vo qildi. Xitay bayonotida Amerikaning qoral setib berishini to'xtatishini talab qilib, Xitayning Amerikaning munosabatlik davlat mudofaa sanoati shirkatlariga embargo yurgizishi mumkinligi haqida jar soldi. Tayvan taraf bo'lsa, bu qoral setib berishni mamnunlik bilan qarshi oldiganligini hamda NASAMIS sistemasining Tayvanning havo mudofaa iqtidorini o'stirganligini bildirdi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi tunugun e'lon qilgan bayonotida Devletlik quruqliqdan havoga qo'yib berilgan boshqarilgan bomba sistemasi NASAMISdan boshqa yana ANTPS-77 va ANTPS-78 radar sistemasining Tayvanga setib berilishining tasdiqlanganligini uqtirgan edi. Bayonotda boshqarilgan bomba uchun 1 milliard 160 million dollar, radar sistemasi uchun 828 million dollar to'lindiganligi eskertilgan edi. Putin bilan Xi Jinping qazandi ko'rishdi. Xitoy raisi Xi Jinping Rossiyaga qarashliq Tatariston Jumhuriyatining poytaxti Qozonda o'tkazilgan Kesak Oltin davlatlari boshliqlari yig'inida Rossiya prezidenti Putin bilan ko'rishdi. Turkiya ovozi radiosining xabarida bildirilishicha, suhbatda Putin Xitoy bilan hosil qilingan kelishimlarga asosan energiya, sanoat, ilg'or fan texnika, qatnash va yez egiligi qatorliq sohalarda nurg'un o'rtaq turlarning amalga oshirilganligini aytgan. Putin Rusiyaning Xitoy bilan o'rnatgan hamkorligiga alohida ahamiyat beradiganligini ta'kidlab, Rossiya-Xitoy hamkorligi dunyo sahnasidagi asosliq tengponlik omillaridan biri. Dunyoviy bexatarlik va adil dunyo tartibini qo'lga keltirish uchun barliq ko'p taraflik supalarda o'zaro moslashishni texnik kuchaytirmoqchimiz degan. U yana ikki davlat orasidagi savdo munosabatlari ustida to'xtalib, o'tgan yili o'zaro savdoda yaratilgan rekorddan keyin Rossiya va Xitoy sirtqi ta'sirlarining salbiy bo'lishiga qaramay, iqtisodiy taraqqiyot va hamkorlik yo'nalishini davomlashtiryapti. Savdo hajmimiz bu yilning yanvar-avgust mazgilida 4.5% oshdi degan. Xi Jinping bo'lsa, Xitoy bilan Rossiya o'rtasidagi munosabatning ikki cho'ng kuch orasidagi munosabat ekanligini, uchinchi taraflarni nishon qilmaydiganligini da'vo qilgan. U yana Kesak Oltin davlatlari tashkilotining muhimligini ta'kidlash bilan birga ko'p qutbliq dunyo iborasini alohida tilga olgan.
Rusya Ukrayna urushi boshlangandan buyon Xitoy izchil holda Rusiyani iqtisodiy va harbiy jihatda ostirdan qo'llab kelayotgan bo'lib, bu sababli Ukrayna va g'arb allarining kuchlik tanqidiga uchramoqda va bir qism Xitoy shirkatlari va shaxslari jazo tizimligidan o'rin olmoqda. Hurmatli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programda ko'rishguncha, aman bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.